Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Boshqa ish asoslari fanidan ma'ruza mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz. Ikkinchi ma'ruzamiz mavzusi boshqona tarixi. Ushbu mavzuni quyidagi rejalar asosida yoritamiz. Boshqona ishining vujudga kelishi, boshqona ishi nima? Boshqona ishining vujudga kelishi eramizdan oldingi 6-asrdan boshlab Afina aholisi donni Misrdan, Sitsiliyadan keyinchalik esa Shimoliy Qora dengiz bo'yidan olganligini qayd etadi. Hersonis, Pantikapi, Feodosiya kabi shahar qadimgi Gretsiyaning tashqi savdosi uchun shunchalik muhim ediki, ulardan tovar keltirilganligi va chiqarilganligi uchun boj undirilmas edi. Gretsiyaning o'zida chetdan keltirilgan tovarlardan olinadigan boj ular bahosining 10dan 1 qismini tashkil etardi. Biroq vaqt o'tishi bilan Afinaliklar mo'tadil bojlar savdosining rivojlanishiga ko'maklashadi va ko'p daromad keltirishi mumkin degan qarorga keldilar. Shu sababli eramizdan oldingi 4-asrda Demosfen davrida boj tovar bahosining 20, 50 hatto 100dan 1 qismigacha qisqartirildi. Ayrim buyumlar, qurol-yarog, harbiy anjomlar umuman boj to'lashdan ozod etilgan. Afinaning barcha ittifoqchilari boj imtiyozlariga ega edilar. Ular o'z tovarlari uchun bahosining 100dan 1 qismi, qadim shaharlar 20dan 1 qismi miqdorda boj to'lashar edi. Boj dengiz portlarida va shahar bozorlarida yig'ilar edi. Quruqlikda bojxonalar ham mavjud edi. Bojxonalardagi operatsiyalar, qo'shinlar bilan dushmanlik munosabatlari mavjud bo'lgan taqdirda chegaralar yopilganda to'xtatilar edi. Boj odatda oltin va kumush bilan to'lanardi. Boj yig'ish ayrim shaxslar yoki guruhlarga sotilar. Ular obro'li fuqarolardan bo'lgan kafillarga ega bo'lishardi. O'rta asrlarda boshqona ishining rivojlanishi, xalqaro savdoning kengayishi, davlatlar va moliyaviy iqtisodiy munosabatlarning qaror topishi bilan mustahkam aloqadorlikda davom etdi. Xristianlikning hukmronlik qilishi Yevropada boshqona ishiga katta ta'sir ko'rsatdi. Masalan, Strasburgda 982-yilgi maqom bilan yepiskopga shaharning 4 yuqori amaldorini, mer, graf, boshqonachi va xazinachini tayinlash huquqi berilgan edi. Biroq keyinroq 1249-yildayoq Freiburg shahrida boshqona amaldorini saylash va agar ular o'z vazifalariga vijdonan munosabatda bo'lmasalar, ularni lavozimdan bo'shatish huquqini fuqarolarning o'ziga berildi. Strasburglik boshqonachilar vazifalariga masalan eng asosiy soliqlarni undirish kirardi. Ayni vaqtda yarmark yig'inlarini qala boshlig'i sifatida grafning o'zi undirar edi. Strasburg ko'priklari va yo'llari graf va boshqonachilar mablag'lari evaziga saqlanardi. Parijda 12-asrda shaharga olib kirishda barcha xorijiy tovarlardangina emas, balki boshqa fransuz shaharlarining ipak, palatno, ipdan qilingan buyumlardan, shuningdek mavut va mo'ydadan ham boj undirilar edi. 1275-yilda Angliya parlamenti qirol Edvard 1-ga import qilinadigan vinoga va eksport qilinadigan ingliz juniga boj belgilash huquqini berdi. Biroq Yevropa mamlakatlarida bojxonaning markazlashuvi yana ko'p asrlar davom etdi. Angliya bilan Shotlandiya o'rtasidagi bojxonalar 1707-yilda Angliya bilan Irlandiya o'rtasidagi bojxona zastavalari esa faqat 1823-yilda yo'q qilindi. Fransiyada bojxona birligi 1790-yilda vujudga keldi. Avstriya esa o'z bojxona siyosatini 1775-1851-yillarda shakllantirdi. Italiyada bojxona to'siqlari 1859-yilda quladi. Germaniyaning bojxona jihatdan birlashishi esa 1842-yildan 1888-yilgacha davom etdi. Davlatning ichki siyosatining murakkabligiga qaramay, savdogarlarning tashqi savdo aloqalari 15-18-asrlarda feodal Yevropa mamlakatlarining merkantilizm deb atalgan yangi iqtisodiy siyosatning asosiga aylandi. 16-asrda Angliyadan olib kiriladigan tovarlardan olinadigan boj 42 ming, olib chiqib ketiladigan tovarlardan olinadigan boj 185 ming funt sterlingni tashkil etardi. 15-18-asrlarda hududidan savdogarlarning karvonlari Yevropadan Hindistonga, Hindistondan Yevropaga o'tadigan Misrda boj tovar qiymatining salkam 15% tashkil etardi. 18-asrning oxirlariga kelib esa ular 35% yetdi va undan ham oshib ketdi. Imtiyozli tarif faqat savdogarlar,
Vizadan yetkazib beriladigan temir va yog'och mahsulotlari belgilangan. Keyinroq Hindistonga Afrikani aylanib o'tadigan dengiz yo'li ochilishi va Portugaliyaliklar tomonidan Hurmuz va Adan dengiz portlari bosib olinishi tovarlarni Misr orqali olib o'tishga katta ta'sir o'tkazdi. Biroq bundan bojlarning haddan ortiq ekanligi ham muayyan o'rin tutadi. Fransiyada 1664 yilda boj yig'imlarining fiskal ahamiyati hali kuchli bo'lgan vaqtda boj tarifi tovarlarni keltirish bo'yicha 700 moddadan 700 modda va olib chiqib ketish bo'yicha 900 moddadan iborat bo'lgan, bu esa boj yig'imi mayda-chuydasigacha ishlab chiqilganligidan dalolat berardi. Kanada 1975 yili dekabr oyida proteksionistik maqsadlarda AQShdan go'sht mahsulotlariga cheklash joriy qilgandi. AQSh ushbu mahsulotlarning Kanadadan import qilinishiga qattiq kvota belgilandi. Bu hol Kanadada iqtisodiyotiga 100 million dollarga zarar yetkazdi. AQSh ko'rgan zarar esa Kanadani ko'rgan zarardan 10 barobar kam bo'ldi. AQSh 1975 yilda eksport qiluvchi mamlakatlar tomonidan neft narxining oshirilishiga javoban neft eksport qiluvchi mamlakatlar tashkiloti a'zosi bo'lgan davlatlarni tarix preferensiyalardan mahrum qildi. Bojxona ishi nima? Rivojlanayotgan mamlakatlarning bojxona siyosati iqtisodiy va siyosiy mustaqilligini ta'minlash, manfaatlarini milliy iqtisodiyotni mustahkamlash va rivojlantirish maqsadlarida olib boriladi. Masalan, olib kiriladigan mashina va asbob-uskunalar, kimyoviy tovarlar va materiallardan eng kam stavkalarda bojlar undirilgan. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari odatda bojsiz import qilingan. Kiyim-bosh va uy-ro'zg'or buyumlariga oshirilgan stavkalar qo'llanilgan. Zeb, zinat va alkogolli ichimliklarga eng yuqori stavkalarda boj undirilgan. Tarkibiga soliqlar va bojlarni undirish ham kiradigan moliyaviy iqtisodiy tizimning puxta faoliyat ko'tarilishi har qanday tuzumda davlat mavjud bo'lishining iqtisodiy asosi hisoblanadi. Akademik Ahmedovning fikriga ko'ra, bojxona organlari bunday tizimning bir qismi sifatida Markaziy Osiyoda qadim zamonlardan boshlab mavjud bo'lgan. Chunki ko'p ming yillab Sharqni G'arb bilan bog'lagan Buyuk Ipak yo'li Markaziy Osiyo hududidan o'tgan, O'rta dengizdagi Suriyaning Antalya porti, uzoq vaqt Ispaniya, Portugaliya, Venetsiyadan tovarlarni tashuvchi kemalarga xizmat qilgan. Bu kemalar Buyuk Ipak yo'li orqali Xitoy va Yaponiyaga yo'l olganlar. Buyuk Ipak yo'li orqali amalga oshiriladigan savdoga qaysi darajada aloqador bo'lgan barcha davlatlarning bojxona organlari tajribasini umumlashtiruvchi qoidalar asrlar davomida takomillashtirildi va maqbul holiga keltirildi. Agar qaysidir davlat yoki shahar bojxona qoidalarini qattiqlashtirsa, bojlar va yig'imlar haddan tashqari ko'paytirilsa, karvonlar uni chetlab o'tishni yo'lini qidirganlar birgina Markaziy Osiyoda Buyuk Ipak yo'lining bir nechta shoxobchasi mavjud bo'lgan, ushbu karvonlar chetlab o'tgan davlatlar esa anchagina daromaddan mahrum bo'lishar edi. Mana bojxona tarixiga e'tibor berib nazar solgan bo'lsak, shunday davlatlar bo'lganki, demak, bu davlatlar bojxona orqali, boj undirilish orqali davlatning byudjet g'aznasiga ko'proq daromad kelishini e'tibor olgan holatda o'sha tadbirkorlarga sharoitlar yaratib berganligi, ayrim yuklar turlaridan kelib chiqqan holatda imtiyozlar berganligi, boj demak olib tashlanganligi ayrim yuklarga. Bu ham albatta o'sha savdogarlarning aynan shu davlat orqali o'tishini jalb qilishi asosiy sabablardan bo'lganligi sababli mana shunday chora tadbirlar qo'llanganligini ko'rishimiz mumkin. Agar o'sha boj undirish jarayonlarini qattiq qo'llik bilan, demak, bosh stavkalarini oshirish yo'llari bilan amalga oshirishi yo'lga qo'ygan davlatlarni ana hozir o'qib o'tganimizdek tarixiy manbalarda aytilishicha u davlatlarni, demak, aylanib o'tib karvonlarimiz, demak, u davlatlarni aylanib o'tishga harakat qilingan va boshqa so'qmoqli yo'llarni ochishga muyassar bo'lishgan va unaqa qattiq qo'llik bilan yuqori stavka bosh qo'ygan davlatlar esa o'z navbatida tabiiy holki ancha muncha, demak, mablag'lardan mahrum bo'lganligini aytib o'tganini ko'rishimiz mumkin. Demak,
Bojxona ishi asoslarining o'sha maqsadlariga e'tibor beradigan bo'lsak, demak, asosiy davlat xazinasiga pul keltiruvchi tashkilot sifatida biz qarashimiz mumkin mana bu bojlarni. Boj undirish orqali. Va albatta o'sha tadbirkorlarning olib kirilayotgan yoki olib chiqilayotgan mahsulot turlaridan kelib chiqqan holatda boj stavkalari belgilanadi. Bu boj tariflarini aniqlash o'sha kelgusi mavzularimizda suhbatlashib o'tamiz. Nimalarga e'tibor berilgan holatda boj stavkalari beriladi. Shunday yuklar borki, O'zbekiston temizda yoki shu davlatning ichki ishlab chiqarish subyektlariga, ishlab chiqarish korxonalariga zarar yetmasligi uchun yuk olib kirishga, aynan o'sha turdagi yuklarni olib kirishga taqiqlab qo'yish mumkin bo'ladi. Milliy ishlab chiqarishni rivojlantirish maqsadida yoki ichki bozorimizda taqchillik bo'ladigan bo'lsa, uni to'yintirish maqsadida aynan o'sha mahsulotlarga imtiyozlar berib, tadbirkorlarni o'shani olib kelishni jalb qilish chora-tadbirlari ko'riladi. Bu bojxona siyosatining bir qancha turlariga kiradi. Bularni kelgusi darslarimizda suhbatlashib o'tamiz. Bugungi mavzuyimiz bojxona tarixi bilan qisqacha tanishish edi. Mana tanishib o'tdik. Kelgusi darslarda ko'rishguncha sog'omon bo'lingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.